deyip geç oylab şunu ahire hareket kılıp ana otağa çıkıp 9 yaş nasıl kıldı. 7 yarım 8, 8 yarım çıkışadı. Şu 9'ya barışkı sen anaka bar otta prosto yağı strategi. Ayalısları balan bok durup oktami digerle yan bar. Oylaş hakkıda buladı. Reasoning, thinking buladı. IELTS avas mı, IELTS ne için? Future leader'la gerek. Tekin resource'la kop. YouTube'da da resource. Birden iki IELTS detaylanışmazdı. Bargan sarı IELTS'tan o zaman kopruğa vurgan var mı? Assalomu alaykum. UzNews'ning qadrli kuzatuvchilari, bugun siz bilan O'zbekistonda birinchilardan bo'lib ayollar o'rtasida IELTS'dan 9 balni qo'lga kiritgan Ma'mura Yo'ldoshova bugungi studiyamiz mehmoni. Assalomu alaykum Ma'mura opa, studiyamizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum, rahmat. Taklifingiz uchun rahmat. Bizni kuzatuvchilarimiz albatta qiziqishadi. Bu inson kim ekan deb. O'zi Ma'mura Yo'ldoshova kim? O'zingiz haqingizda qisqacha ma'lumot bersangiz. Xo'p, rahmat. Men o'zim bu ko'p o'zim anaqalar bilan videoda aytaman, O'zbekistonda tug'ilganman. Keyin shu yerda o'qib yurgan paytlarim odamlar shu ishlar yuzasidan anaqa ilmiy ish qilish uchun chet elga grant yutganlar. Shu keyin Amerikani tanlaganlar. U yerda ishlab yurganlardan keyin 1 yildan keyin bizani oilaviy chaqirib olganlar. Mani oyimlar, keyin shu ikkita singlim bo'lgan. Keyin u yerga 11 yosh edim ketgan paytimiz. U yerda keyin shu yerda yashadik. Maktabni bitirdim, o'tdi, universitetlarni bitirdim. Keyin mana yaqinda o'tgan yili, mana 1 yildan sal oshdi, o'tgan yili o'zim oilam bilan birga qaytib keldik bu yoqqa. Hozir men Result o'quv markazida dars beraman, IELTS'dan ham General English'dan ham dars berardim oldin. Va undan tashqari o'zimni Amerikada ham studentlarim bor. Amerikalik studentlarga men boshqa sohalardan, matematika, finansdan dars beraman. Ma'mura opa, demak siz hozir IELTS'dan 9 ball oldingiz. Bu sizning nechinchi urinishingiz bo'lgan? 4-chi. 4-chi marta. Birinchisida dekabrda olgan edim. Qani ko'ring-chi nima u o'zi IELTS hamma gapiryapti, bu yerda big deal ekan, deb bitta olib ko'rganimda 8 chiqdi. Shundan keyin qarasam, bu yerda qanchalik balon bo'lsa, shuncha yaxshi. Nima tomondan siz kuchliroq bilasiz IELTS'ni? Undan tashqari bilimingizni ham isbotlaydigan narsa ekan bu yerda ingliz tilidan. Keyin qanchalik IELTS'dan yuqori ball bo'lsa, qanchalik tajribangiz ko'p bo'lsa, studentlarga ham yaxshiroq bilim bera olar ekansiz. Shunga men endi bu yerda nima qilsam bo'ladi? Shu kelib o'zimni anaqamdan kelib chiqib, qo'limdan kelgan narsa qilib, shu ingliz tilidan dars bersam, IELTS'dan yuqori ball olsam foyda ekan deb yana 2 marta harakat qilib ko'rganimda 8.5 chiqdi ular. Keyin shu ana miyamga kirib qolib, tinch qo'ymasdan ertayu kech o'ylab shuni oxiri harakat qilib, mana Xudoga shukr 9 yoshni nasib qildi. O'zi IELTS 8 bilan 9 ni orasida unchalar katta farqi yo'q, to'g'rimi? Lekin ko'pchilik hozir O'zbekistonda 9 olishga harakat qilayotgan juda ham ko'p o'qituvchilarni bilaman. Aynan 9 va 8 o'rtasida o'zi qanday farq bor? Nima ushlab turibdi ko'pchilikni 9 olishdan? Birinchi narsa baza. Ingliz tilini fundamentally bilish kerak. Ingliz tili bu nima deydi? Bu bitta anaqa emas, fan emas-da bu. Bu yashash tarzi, bu oddiy nima deydi? Hayotda qanaqadir qismi bo'lish kerak katta ball olish uchun. Menimcha ko'pchilik men bilan agree qiladi bundan. Chunki ingliz tilini mana bo'ldim, o'qib oldim, bitta leveldan o'tib oldim, endi test olaman deb katta ball kutish menimcha noo'rin. Chunki IELTS proficiency testi, IELTS berilishining sababi ko'p IELTS olayotgan studentlar bilan chetga chiqish uchun olishadi. Ingliz tilini proficiency'ni ko'rsatish uchun, isbotlash uchun yoki chetda ishga kirish uchun topshirishadi. Lekin chetga borgandan keyin universitetlarda hammasi darslar ingliz tilida bo'ladi. Ishlar ham ingliz tilida bo'ladi. Shuning uchun ularni o'tdi bo'ladigan leksiyalarni, discussionlarni, group discussionlar bo'ladi. O'shalarni tushunish uchun boshqa studentlar bilan bemalol fikringizni bildirib muloqot qilishingiz uchun ham qanaqadir bir daraja kerak bo'ladi. Bu elementary mi, intermediate mi, uni hech kim anaqa qilmaydi. Bu o'zingizga bog'liq-da. O'zingizning ingliz tilingiz bilan qanaqa conferences bor. O'zingizga ishonasizmi? Siz ichiga yetarlicha bilasizmi? O'sha momentga yetganingizdan keyin IELTS bu prosta bitta etap. Shu narsani, masalan, mana yakunlash uchun emas, prosta tasdiqlash uchun mana shu yerga keldim deyish uchun bitta etap. Endi ko'pchilik olib, balon aniqi yetishadi, masalan, 7.5, 8, 8.5 ga chiqishadi. Shu 9 ga borishga sal anaqa bor, o'tta prosta uyog'i strategiya. Ya'ni test skills bor-da. IELTS unaqa nima deydi, standardized test. Bu bilan uni o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor, o'ziga yarasha strukturasi bor, formati bor. Buni har bitta sectionini baholaydigan kriteriyasi bor. Shularni yaxshilab tushunish kerak, har bitta different band score'ga. Undan keyin prosta different question'larga
qanaqa javob berishi vaqt qisqa vaqt orasida shu strategiyalarni praktik qilish kerak. Qarang, mana imtihonga kirishdan oldin juda ham bir hayajon bo'ladi ko'pchilikda va bu hayajon ham ularni baliga ta'sir qiladi. Kimgadir bu hayajon ularga yuqori bal olishiga yordam bersa, kimgadir bu ularni o'zini potensialini ko'rsatishdan ushlab qoladi. Sizda ham mana shunday holatlar bo'lganmi? Ya'ni hayajonlanganmisiz va imtihonga kirishdan oldin hayajonlanayotgan yoshlarga qanaqa tavsiya berasiz? Xo'p, zo'r savol bo'ldi bu. Birinchidan, of course, hayajonlanganman. Hamma to'rma topshirgan bo'lsam, to'rtalovda ham hayajonlanganman. Faqat hayajon nimadan bo'lgan? Hayajon bu voy, men bilmay qolsam degan narsa bo'lmagan. Men o'zim ingliz tilimga ishonganman. Shuncha o'qib kelib, yashab kelib, endi ishonmasam bo'lmaydi. Menga hayajon bo'lgan narsa shuki, vaqtdan ulguramanmi debdi. Mani anaqa odatim bor. Masalan, tekstni boshdan oxirgacha o'qib chiqishim kerak-da, yaxshi tushunishim uchun. Bir xilli skilled bo'ladi bunda. Bitta ko'z unaq chiqsa, qarab chiqsa shu tushunadi asosiy ma'nosini. Ammo boshdan oxirgacha o'qishim kerak. Agar shu o'qish o'qigunimcha vaqt o'g'irmay qolsam degan hayajon bo'lardi. Undan keyin speaking test ish qilib javoblarimni anu yaxshi structure bilan bera olamanmi degan narsa bo'lardi. Lekin mana 8 da bo'lgan hayajonim bilan 9 da bo'lgan hayajonim farqi shundaki, 9 ga uje men xolab kirganman. 9 olishni xolab kelganman. 8-da 9-ni uraman deb kirmaganman. Prosta qani IELTS nima o'zi deb kirish nima deydi, bilish uchun kirganman-da. U yerda uncha-muncha hayajon testdan yaxshi o'taman degan bo'lmagan, prosta qani testni oxirgacha yaxshi qila olaymanki-man degan narsa bo'lgan. A 9-ga kelganda bu mana shuncha harakat qildim, shuncha Tailanddim, o'zim ustimda ishladim, qilgan xatolarimni bilib, shularni ustiga ishladim. Qani endi shu natijani olarmikan-man degan narsa bilan kirdim-da u yerda. Endi imtihon kirayotgan yoshlarga qanaqa tavsiya beraman? Birinchidan, hayajon normal. Hayajon bor degani, demak bu katta ish oldi turibsiz-da bu. Hammada, masalan, katta ish, oddiy public speechga chiqayotgan odamlarda ham hayajon bo'lishi natural va bu pozitiv narsa. Buni qaysi tomonga yo'naltirishingiz endi o'zingizga bog'liq-da bu. Agar siz shu hayajondan yaxshi yo'lda foydalanib, ya'ni mana shuncha nima deydi, worry qilman, hayajon qilman, chiqib shuni yaxshi qilay deb ana o'zimga o'zim ko'rsataman shuni deydi-ku. Shu anaqa attitude bilan kirsiz, xudo xolasa muvaffaqiyatli chiqadi. Agar shu hayajon bilan o'zingizni qo'rqitib, cheklab qo'ysangiz, potensialingizni qisib qo'yasiz o'rtadan. Keyin shu hayajon sizni stressga boradi. Hayajon buni pozitiv attitude ga ana qilish kerak-da. O'zbekistonda hozir juda ham ko'plab yoshlar maktablarga qaraydigan bo'lsak ham, hali endigina 10 ga kirgan yoshlar ham ingliz tilini o'rganishga qattiq kirishgan, lekin ingliz tilini o'rganishni boshlaganda turli xil grammatik qoidalar ularni qiynay boshlaydi va bu jarayonda ko'pchilik tashlab ketadi. Bolalarda ya'ni qiziqish so'nib qoladi. Ya'ni shu kichik yoshdagi bolalarni ingliz tiliga o'rgatayotganda qanday metodlardan foydalanish kerak deb o'ylaysiz? Xo'p, bu savolga bitta misol bilan boshlayman. Javobimni, meni qizim hozir 9 yosh, Amerikada maktabga chiqdi. Amerikada nechinchi, 2-chi sinfgacha o'qidi. Shu 1-chi sinf paytlari maktabdan olgani borardim. Maktab tugagan o'sha, keyin after school program bo'lardi. Maktabdan keyin ortiqcha bitta programmada qatnashardi. Bunga maktab sinf dars boshida bizga bitta qog'oz kelgan. Mana shu qiz esa uydagi tili, asosiy til ingliz tili bo'lmaganligi uchun bizani special programamiz bor. Shunaqa darsdan keyin shu uydagi til ingliz tili bo'lmagan bolalarga o'qituvchi tayinlaymiz, linguistik pedagog tayinlaymiz. Shu odam ingliz tilini o'rganishiga yordam beradi, prosta kuchli qilib beradi. Biz ha deganmiz, sign up qilganmiz, qizimizni o'shanga yozganmiz. Keyin maktabdan olgani borardim. Borib endi sal vaqtiroq borib kuzatib turardim, qanaqa o'rganyapti, nimalar qilyapti. Shu o'tirishardi-da, kichkina ana bloklar bo'lardi. Harflarni Scrabble o'yinidagi harfli bloklar bo'lardi. Shundan o'qituvchi bitta gap aytardi-da, masalan, bed degan so'zni aytardi. Bed, krovatda. Shuni bolalar o'tirib, shu harflarni birga qo'yish kerak edi. B, E, D'ni birga qilib qo'yish kerak edi-da, shu soundiga eshitib turib, harfni ana so'zni yozish kerak edi, spell qilib. Shularni tomosha qilib o'zimga ana qilardim-da, o'zimga kerakli ma'lumot olardim. Bu narsalar, masalan, bu yerda bilmayman qanaqa o'rgatishadi, lekin bunaqa o'rgatishmasa kerak. Bunchalik bu darajada o'rgatishmasa kerak. Bolalarga, masalan, kitobdan o'rgatish yaxshi, faqat it's not the only way. Faqat bu yo'l emas-da. Chunki bolalar attention spani kamroq bo'ladi yosh kattalarga qaraganda va ularni o'zi xohlab o'rganmayotgan bo'lishi mumkin. Masalan, bizani yoshdagilar o'zi xohlab o'rganadi. O'z intrinsic motivation bo'ladi. Shu ingliz tili menga kerak, shu na yaxshi o'qib
IELTS'dan yaş baho olsam, mana o'qishimga kerak, ishimga kerak, uyoqqa kerak deb bilib plan qilib kiradi. 10 yashar, 11 yashar bolalar bularni ota-onasi aytishi mumkin. Hey, ingliz tilini o'rgangin, kelajagin yaxshi bo'ladi. Bular kelajagini hali o'ylamaydi, hali bola payti. Lekin axob mana ota-onam aytibdi, o'qiyman deb kiyotgan bo'ladi. Ularga faqat kitob qo'yib qo'yib, mana mashinada o'qiysan deysam, noto'g'ri. Ularni har xil yo'llar bilan, har xil metodlar bilan qiziqtirib, ana nima deydi? İngiliz dilini ana qadar listen deb emasdi, fun activity qilib o'rgatgan, menimcha ko'proq xotirasida qoladi, chunki ularni nima deydi? Attention qilib o'tiradigan paytini o'zi qisqa. Yarim soat dars bering, u yoqiga o'yin qarab ketadi-da. Darsda tinch o'tirmaydi, zerikadi, uyqusi keladi. Shuning uchun o'sha paytda o'sha zahoti ko'rib qani turamiz. Hani activity qilamiz. Sanaymiz, ketma-ket sanab chiqinglar, hammanglar ingliz tilida gapiringlar. Kim o'zbekcha gapirsa o'yindan chiqadi. Shunday qilib qiziqtirib ularni ko'zi bilan, ularni language bilan o'rgatilsa, menimcha bu yaxshiroq muhrlanadi o'zida. İngiliz tilini o'rganayotganda ham talabalarni, ya'ni o'quvchilarni qandaydir bir jazolash to'g'rimi o'zi aslida? Menimcha o'zi studentlarni jazolash o'qituvchi ishi emas-da, ya'ni jazoni ham har xil darajasi bo'ladi. Masalan, uy vazifasini qilib kelmasa, ikkini o'zini qo'yganingiz shu yetish kerak-da studentga. O'zini maqsadi bor bo'lgan, ana normalni o'qiyman degan studentga shuni o'zi yetadi. Lekin masalan, o'yin qaroq student bo'lsa, uni birinchi bo'lib qiziqtirib olish kerak fanga. Matematikami, ingliz tilimi farqi yo'q. Fanga qiziqtirib olish kerak-da, shu hali yetgan har xil metodlar bilan shu o'zini yoshiga mos bo'lgan, qiziqishiga mos bo'lgan yo'llarni topish o'qituvchining ishi. Student ishi emas, kelib qiziqib o'rganish student ishi emas. O'qituvchining ishi bu, studentni qiziqtirib olish. Bo'lmasa ham student xohlagan joyga boraveradi bunaqa paytda-da. Va sizga o'quvchi bo'lib keldimi, ertasiga boshqa o'quvchiga borish mumkin. Sizdan zeriksa-da. Lekin o'qituvchi shu har xil studentlar bo'ladi, shularni personalitiesiga qarab, sochun yoshiga qarab, qiziqishlariga qarab ularni bitta grupp qilib, hammani qiziqtiradigan bitta activity qilib o'rgatadigan bo'lsa, studentlik ketmaydi undan. Matematikani yoki ingliz tilini yoki boshqa turli fanlarni yaxshi bilish, kuchli bilimga ega bo'lish mumkin, lekin o'qitish, ya'ni ta'lim berish bu umuman boshqa narsa. Nima deb o'ylaysiz? Yaxshi o'qituvchi qanday ko'nikmalarga ega bo'lish kerak? To'g'ri, matematika, ana science fanlari bor, keyin creative fanlari bor, mana language anaqalari bor. Bularni hammasini o'rganish boshqa, o'rgatish boshqa. Endi o'rgangandan keyin bir nimaga ega bo'ladi o'rgangandan. Masalan, matematikani o'rgangandan keyin qanaqadir konseptlarini bilib o'rganadi-da. Faqat formula yodlab, karajatlar yodlab emas, shularni tushunish kerak. Shu darajada tushunish kerakki, boshqa odamga shuni aytib bersa, o'rgatsa, o'sha odam shu narsani tushunib olish kerak. Agar shu qobiliyati bo'lsa, demak, o'qituvchilik qila oladi. O'qituvchilik o'zi nima? O'zingiz bilgan bilimmi? O'zingiz bilgan narsani kimdirga yetkazib bera olish. O'shanda o'sha odam ham shu bilimiga bir nima olib, sizning darajangizda yoki undan ham yuqori darajada bilib ketishi. Shu mening fikrim, shu o'qitish, bir nima o'qitish. Endi bunga nima deydi, litsenziyalar kerak emas, qanaqadir degreelar kerak emas o'qitish uchun. Prosta bilgan narsangizni bunga o'qitib bera olsangiz, shuni o'zi kifoyada menimcha. Endi to'g'ri litsenziya boshqasi ham kerak bo'ladi, lekin skill asosiy narsa odam o'zida bo'lar ekan-da bu. Agar IELTS'dan balanbal oldim, men o'qita olaman degan boshqa. IELTS bo'lmasa ham shu tilni yetkazib bera olish boshqa-da. Shuning uchun men qo'l qolaman. Hali IELTS o'zida bo'lmasdan turib ham zo'r o'qituvchilar bor ingliz tilidan. IELTS'lari baland bo'lib turib o'qita olmaydiganlar ham bor. Hammaning anaqasi har xil, darajasi har xil. Lekin o'qitish uchun eng asosiy skill bu studentni tushunib olish, xarakterini tushunib olish, u bilan qanaqa ishlashni tushunib olish, uni nima deydi? O'qish uchun, ilib olish, bilim ilib olish uchun qaysi yo'l bilan unga yetib borishni bilib olish, menimcha o'sha skill. Bundan tashqari siz ham O'zbekistonda o'qigansiz maktabda, ham keyin Amerikaga borib ham maktabda o'qigansiz. Maktab ta'limi tizimida qanday farqlarni ko'rdingiz? Masalan, O'zbekistonda ko'proq ta'lim tizimida bolalarni yodlashga o'rgatishadi. Masalan, she'r yodlab kelish kerak, lekin kamdan-kam she'rni ma'nosi haqida gapiriladi. Bu o'zimda ham bo'lgan narsa. İki madde saklaganman shu birinchi bilan uchinchi sinf orasida. Sababi men yaxshi she'r yodlay olganman. Shu 5-6 yoshdan chiqqan bo'lsam, anaqa Alisher Navoiyni qadr she'ri, ya'ni O'zbegim degan she'r bor edi. Tarixingdir ming asrlar degan o'shani hammasini yodlab olganman-da. Endi matematikadan ham ishlab berib, qoidalarni yodlab olib, shuna qilib sakrashga nima qilgan. Lekin bu bir tomondan
yaxshi narsa yodlash. Chunki baribir bir nimani yodlashingiz kerak. Yodlamasdan iloji yo'q. Masalan, harf yodlash kerak. A B C deylan, alfabet yodlash kerak, to'g'rimi? Keyin so'zlarni baribir yodlash o'zi nima? Hozirga muhrlashdi bir nima informationni. Lekin buni qanaqadir darajagacha bu effective. U yoq o'sha effective kamayadi. Va yosh ham ta'sir qiladi bu. Qancha yosh bo'lsangiz, yodlash qobiliyatingiz kuchliroq bo'ladi. Lekin katta bo'lganingiz sari o'rganayotgan informationingiz ham, masalan, complicated bo'ladi, qiyinlashadi va cho'ziladi. Boshqa narsa, boshqa skill talab qiladi. Masalan, tushunish skillini talab qiladi. 5 yashar bola yoki 6 yashar boladan matematikani konseptlarini tushunishni ana qila olmaysiz, talab qila olmaysiz. Lekin bir kala bir 2 degan desangiz, shuni qaytarur 10 marta deysiz-ku, robotga o'xshab qilib beradi shuni. Bu nimaga? Bu bir tomondan plus joyi yoshligida o'rgangan narsa ancha esda qoladi katta bo'lsa ham. Shuning uchun yosh bolalarga endi men bu yerda 7 sinfgacha o'qidim o'zim. Undan u yog'ini bilmayman bu yerda qanaqa, lekin o'sha paytgacha bo'lgan yodlashim kerak bo'lgan narsalarni asosiy narsalari men hozir ham esimda bo'lganlari matematika bo'ldi. O'zim adabiyot litseyida o'qiganman. Ketishimdan oldin 1 yil adabiyot litseyida o'qitdim maktabimda. To'g'ri desam, hech nima esimda yo'q. O'tda yodlagan narsalarim, she'rlarim, ana O'zbekistondagi majdiyorimizdagi olimlar haqida, filosoflar haqida bo'lgan information, masalan, tug'ilgan kuni, tug'ilgan yillari buni hech qaysi esimda yo'q. Va menga shu paytgacha kerak bo'lmadi hech qaysi. Lekin agar soham historian yoki tarix odam bo'lsam yoki qanaqadir bir yozuvchi bo'lsam, bunda kerak bo'lishi mumkin. Ana unda men boshqa motivation bilan shu narsani o'rganaman. Menga kimdir yodladigan uchun emas, menga kerak bo'lgan uchun o'rganaman, lekin shu narsa esimda chuqurroq qoladi. Yosh katta bo'lgan sari men Amerikada 7 sinfni bitirib ketgan bo'lsam ham til bilmaganim uchun 6 sinfdan boshlab o'qidim-da. O'tdi 6 sinfdan boshlab studentlarga unaqa ko'p narsa yodlatishmaydi. Endi o'zingiz xohlasangiz yodlaysiz. Lekin o'tdi mana qiziq narsa bo'ldi unaqasini ko'rmadim, bormi yo'q bilmayman. Amerikada bir xil darslarda cheat sheet degan narsa bor. Bir varaq qog'ozga siz kerakli formulalarni yozib olasiz. Shu qog'oz mumkin sizga imtihonga olib kirishga mumkin. Xohlagan narsangizni yozing. Lekin kitob boshqasi chata olmaysiz. Imtihonda bu yozgan narsangiz yordam bermasa, unda yordam bermaydi. Agar yordam bersa, unda yaxshi. Bir xil testlarda shunaqa mumkin. Endi shunda studentlar o'tirib, boshdan oxirgacha kitobni ko'chirib, hammasini yozib chiqadi-da, imtihonda kelayotgan savollar bu haqida bo'lmaydi-da. O'ylash haqida bo'ladi. Reasoning, thinking bo'ladi. Ular javobini bo'tdan topa olmaydi. Buni o'qib tushungan bo'lish kerak javobini yozish uchun. O'sha tomoni anaqa nima deydi, yodlashdan ana qiladi-da, talab qilmasligini bildiradi. İşte men yodlash kerak emas, ma'nosini tushunish kerak. Tilda ham xuddi shu narsa. Siz Amerikaga borgandan so'ng maktabni tamomladingiz va bakalavrni ham, magistraturani ham Amerika universitetlarida tamomlagansiz. U yerdagi oliy ta'lim qanday? Ular ta'limni sifati zo'r. Bu yerda o'qimaganmi, bilmayman farqini, lekin Amerikadagi oddiy maktablarda ham mana shu narsasini bildim. Bu yerda o'zim eshitgan narsamdan, hech qaysi universitetga borib ko'rganim yo'q. Lekin studentlar aytib berganiga qaraganda strukturasi, curriculum o'tda stableroq, kuchliroq. Endi nima deydi? Men o'qigan joy o'zi Texas shtatida turganmiz. Texas shtatida eng katta universitet tizimini, eng katta location bo'lgan. Tizim deganda uni 5-6 location filiallari bor edi-da. Endi bizning shaharimizda o'sha eng katta filial o'sha edi. O'sha yerda 60 mingdan oshiq student. Bu nima uchun bunaqa? Bu successful biznes bo'lgan. Bu ham biznesda successful bo'lgan. Sababi buni anaqalari, nima deydi, beradigan fanlari, curriculumlar har birta sohaga, diplomga moslashgan, programmaga moslashgan planlari bu Amerikadagi va nima deydi, bilim uchun qanaqadir darajadan sinovdan o'tsa bo'ladigan qilib tayinlaydigan bo'lganda standardized test o'tdi ham bo'ladi. Mana maktab bitirgandan keyin SAT topshirishadi yoki ACT topshirishadi. Undan keyin bakalavr tugagandan keyin magistraturaga kirish uchun GMAT bor, GRE bor, ana law schoolga LSAT, medical schoolga MCAT degan standardized testlar bor. Bular hammasi anaqalar, progress checklar. Shu paytgacha olgan bilimingiz mana shu pointdan o'tadimi? Shu pointdan o'tish uchun kerakli narsalar o'rgatiladi bu yerda-da. Shuning uchun kuchli anaqasi, curriculum kuchli. Xato ketmaydi. Unaqa uncha-muncha o'zgarmaydi. Siz bitta narsani boshladingizmi? Ular biladi. Bu yerga yetish uchun nimalar olishingiz kerakligini, qaysi sohadan, qaysi fan olishingiz kerakligini biladi. Men o'zim
bir marta sohamni o'zgartirdim bakalavrda. O'zi computer science'dan boshladim, programmingdan boshladim deb. Kim bo'lmoqchisan dedi kelajakda? Programmist, programmist emas, dizayner bo'lmoqchiman. Xo'p, dizayner qilish uchun baribir program kodni bilishing kerak. Xo'p, nimalar o'qishim kerak? Tirir jadval chiqarib beradi sizga. 4 yil o'qiydigan planingiz chiqarib beradi. Shuni har bittasini vaqtira olib borsiz, shu diplomni olasiz va shu sohada ishga kirish uchun bilimingiz hammasi mashta olgan bo'lasiz. Unaqa undan ortiqcha narsa olsangiz o'zingizga foyda, lekin bittasi kam bo'lsa shu ham problem bo'ladi. Lekin o'rtasida chin chiqganman, 2 yildan keyin economics o'tkazganman. O'shanda endi 2 yil bo'lsa boshqa programma o'qib qo'ydim-ku. Uyog'iga endi 4 yil bo'lgancha o'qigan 2 yil yana ekonomikaga tegishli narsa o'qishim kerak. Shunaqa fanlar bor, mana 2 xil. Birinchisi general courses, ya'ni hamma o'qish kerak bo'lgan, nima deydi? Matematika, ingliz tili, o'shaga o'xshagan hamma o'qish kerak bo'lgan kurslarning listi. Keyin bu yerda sizga spesifik sohangizga mos bo'lgan spesifik kurslar. Buni 1-2 yilda ham oladi, 1-2 yil. 3-4 yillari spesifik sohasiga qarab bunga o'tishadi. Endi men 1-2 yilda bu ikkalovini birga olib ketdim-da. Keyin o'rtada ekonomikaga o'tdimmi, ba'zi sohalar darslarni ko'proq olishim kerak bo'ldi bu yerda. Lekin buni ham davom ettirishim kerak bo'ldi. Shuni hisobiga sal cho'zildi, 2,5 yil bo'lib qoldi-da oxiri. Lekin shunaqa struktura qilingan prosta nima deydi? Perfection de, boshqa so'z bilan tushuntiramayman. Men nima deydi? Experience o'zi yaxshi. Studentlar men chetdan studentlar ko'p keladi. Shu Texas universiteti mana o'sha yerda har xil mamlakatdan studentlar bor-da, international truly research university bo'lgani uchun ham hamma olgan bilimlari bilan shu xohlagan kasbiga kira oladi-da, shu ish bo'lsa, tayyor bo'lsa, ishga qabul qilinolsa, shu o'rgangan skillarini ishlata oladi, ishlatadi. Unaqa faqat diplom uchun bo'lib qolmaydi. Bir nima o'rganasiz. Magistraturada ham xuddi shu narsa. Demak, shu programmani tamomlasa, o'sha sohaning egasi bo'lib mutaxassis bo'lib chiqa oladi. Bo'la oladi, bo'la oladi. Keyin o'zini ustida ishlash uchun yana boshqa kurslar ham olsa bo'ladi. Buning uchun universitet emasdek kollejlar bor. Kichinaroq universitetni ana mini version bo'ladi-da. Ular endi kurslari arzonroq, qisqaroq va o'tta sohalarda more creative sohalar bor. Misol uchun siz ekonomika qiziq o'qiyotgan bo'lsangiz, bu yerda misol uchun healthcare economics degan kurslar bor. Ya'ni shu farmada qanaqa ekonomika bo'ladi. Shunaqa specific anaqa specialized fieldlari bo'ladi. Ushlardan olib siz more o'zingizni malakangizni oshirsangiz bo'ladi, bilimingizni oshirib ko'proq proyektlar qilsangiz bo'ladi. Tajribalaringiz asosida hozir O'zbekistondan turib chet davlatga o'qishga topshirmoqchi bo'lgan, o'qimoqchi bo'lib yurgan yoshlarga o'zingiz tavsiyalaringiz bersangiz. Hozir bunaqa yoshlarning soni juda ham ko'p O'zbekistonda. Birinchidan tilni bilinglar. Ingliz tilini mukammal o'rganish kerak, chunki ingliz tilini bilmasanglar, o'zi bitta Amerikada emas, boshqa joylarda ham o'qish qiyin bo'ladi, menimcha. Endi bir xil aytadi, borib o'rganib olaman deydi. Shunaqa studentlar ham menga aytishgan, borib o'rganib olsam bo'ladimi deb. Borsiz shunaqa ham o'rganasiz. Lekin bir nima bilan borish kerak-da, baribir. Haqiqat aytayotganingizni bilishingiz kerak, research qilishingiz kerak. Keyin nima ish qilmoqchi bo'lganingizni aniq bilib oling. Kecha webinar biza dangasalikni yengish va samaradorlikni oshirish haqida webinar qildik. Shunda men rosa ko'p qaytardim. Maqsad qo'ying o'zingizga. Ya'ni oliy maqsad, kim bo'lmoqchisiz, nima uchun chetga chiqmoqchisiz o'zi? IELTS olasizmi, IELTS nima uchun? Prostani o'qitish uchunmi, kimdirlarni yoki katta universitetga kirish uchunmi, yoki qayerdadir ishlash uchunmi? Shuni aniqlab oling. IELTS prosta bitta qadam. Undan keyin hali qadamlar bor yana. O'sha hammasini aniq bilib oling. Keyin harakat qiling. Chunki Amerikani ham o'qishlari mamlakatda o'tdi, o'zi competition kuchli. Amerikalik studentlarning o'zidan competition kuchli. Shunaqa strong, kuchli studentlar bor, smart. Perfect SAT, perfect GMAT, perfect ACT. Hammasi perfect. Ular scholarshipdan 100% yutib o'qiganlar bor. Undan tashqari hammasi zo'r bo'lsa ham scholarship yutolmay qolganlar bor. Qaysidir tomonlari yetishmaydi-da ularni. Endi well-rounded studentlar kerak ularga. Bu degani faqat bahosi zo'r emas, faqat testlari zo'r emas. Baholan tablitsasi bor-ku, shunaqasi zo'r emas. O'zi odam qanaqa odam? Yaxshi odammi? Nima ishlar qilgan? Nimaga qiziqadi? Creativity'si bormi? Yo faqat robot ishlaydimi? Chunki ularga hamma tomondan ustoz odam kerak-da Amerikaga va universitetga ham. Shuning uchun shunga qaraydi. Men ko'p aytaman, volunteer qilinglar. Ya'ni pul uchun emas, o'zingizni o'rganishingiz uchun bir nima ish qilinglar. Endi
bu yerda bilmayman qanaqa unga sharoitlar bor. Bunaqa narsa Amerikada ko'p edi-da, shundan o'rganganman. Agar bu yerda ham shunaqa programmalar bo'lsa, bu narsalardan qatnashinglar. Shutga nima deydi, o'zingizlarni hissiyotlarni qo'shinglar, bir nimani yaratishga, bir nimani o'zgartirishga hissiyotlarni qo'shinglar, shu narsa kerak bo'ladi. Chunki ular nimadek, ularga nima kerak? Ularga future leaderlar kerak. Future'da lider bo'ladigan odamlar kerak. Amerikaga ham, universitetlarga ham. Endi hamma yoqqa bunaqa kerak. Lekin shuni ko'rsatib berishingiz kerak. Agar sizni baholaringiz, SAT skorlaringiz, shu test skorlaringiz, IELTS skorlaringiz sizni son bilan ta'riflab bersa, siz o'zingizni so'zlar bilan ta'riflab beradigan narsalar qilishingiz kerak. Shuni ko'rsatishingiz kerak. Shuni tavsiya qilardim. Shuni ustida ishlanglar. Resume build deydi-da, mana resume build degani bitta bahona qarab zo'r baho olgan emas. Boshqa tomonlaringizni ham yaxshi qilinglar. Extracurricular activityla qilinglar. Shuni aytardim. Hozir keyin ingliz tili o'rganayotgan ko'p yoshlarda bor muammo bu. O'zbekistonda baribir ko'p insonlar, deyarli ko'pchilik ingliz tilida emas, balkim o'zbek tilida muloqot qiladi. Masalan, ular uylariga borsa ham hamma o'zbek tilida gapiradi, do'stlari. Bu esa ularga ingliz tilida atmosferani yaratishga qiyinchilik tug'diradi. Shu uchun ularga qanaqa tavsiya berasiz ingliz tilini osonroq, effektliroq yo'l orqali o'rganishga? Bu muammo albatta bor bo'ldi. Bu hamma ingliz tili asosiy til bo'lmagan mamlakatlarda ham bo'ladi bu. Buni yengish yo'li endi o'zingizga o'zingiz sharoit yaratishingiz kerak. Agar shu narsaga qiziqsangiz, mana odam misol uchun kecha bitta example berdim webinarda. Yosh bola telefon o'ynagisi kelyapti. Bitta o'yin bor, o'yinda yutish kerak edi. Telefon batareyasi o'lib qoladi deyapti. Shunda zaryadkani qidiradi edi turib. Hech nima qaramasdan zaryadkani topib, zaryadkam qisqa bo'ladi. Bitta uyi burchagida toka tiqib qo'yadi-da, shu yerda anaqa qilib kesha bo'lib o'tirib ham shuni o'ynaydi. Yutaman deb-da shuni, maqsadi bor. Agar siz ham o'zingizga shuni maqsad deb bilsangiz, yo'lini topasiz, sharoit yaratasiz o'zingizga. Va bunga resurslar ko'p, tekin resurslar ko'p. Internet to'la resurs, YouTube to'la resurs. Ayb anaqa, nima deydi, podcastlar bor. Telefon hammada xos telefon bor. Telefonga podcast download qilsa bo'ladi. Podcastlardan mana listening yaxshi rivojlantiradi. Har xil level Englishda bor. Shunaqa podcastlar bor, o'zim hali ko'rayotgandim. Ingliz tilini o'rganayotganlar uchun easier speech, ya'ni sekinroq gapirib tushuntirilgan storylar bor, hikoyalar. Bu yerda prosta sizdan talab qilingan narsa eshitish. Prosta eshitib yurib, quloqingizni o'rgatib, nima deydi, ko'zingizni o'rgatib borasiz-da, o'zingizni shu muhitga sekin kiritasiz. Birdaniga IELTS tayyorlanishmasdi. Sekin-sekin shunga kiritib borasiz. Undan keyin nima deydi, qiyinroq tekstlarni o'qiysiz yoki kinolar ko'rasiz, sitcomlar bor, dokumentariylar ko'rasiz, keyin TED Talk degan anaqa ko'rsatuvlar bor, short videolar, kimdir chiqib gapiradi bitta temada-da, shuni pastda transkripti ham bor, ya'ni yozilgan anaqalari ham bor. Shu yozganlik bilan o'qib, eshitib, shuni kuniga 2 soatdan qiling. Menimcha yetarli muhit yaratasiz o'zingizga. Endi to'g'ri, 2 soat darsda o'tirib, keyin bu yoqqa chiqib, yana hammasi o'zbekcha rus chop ketish ham anaqa qilmaydi, lekin qaytarib turish kerak shuning uchun. Ketayotganda o'zbekcha narsa eshitmay, mana hikoyalar eshitib keting ingliz tilida yoki metroda o'tirib ketyapsiz, to'jim ketmasdan sochim bir nima o'qib keting ingliz tilida. Qachon bo'sh qoldingiz, til o'rganmoqchimisiz? O'zingizga yo'lini toping, shu yoningizda bo'lsin, shu til siz bilan yursin hamma yoqda. Eshitasizmi, o'qiysizmi, prosta boch qilasizmi, o'ziga bog'liq u. O'ziga o'zi sharoit yaratmasangiz, bo'lmasam boshqa odam kelib yaratib bermaydi-da. Endigi maqsadlaringiz qanday? IELTS'dan 9 balni qo'lga kiritdingiz. Qaysi sohadan ketasiz? Ta'lim berishdanmi yoki research qilasizmi? Hozircha shu ta'lim berish davom ettiramiz. Xolisa o'zim ham qiziqib ketyapman bunga. Borgan sari IELTS'dan o'zim ham ko'proq o'rganyapman. Xudo xolisa keyinchalik yana bitta topshirib ko'raman deb yuraman. Writing'ga moslashish harakat qilib, lekin shu hozir maksimal, men uchun hozircha maksimal bilgan darajammi yoki boricha maksimalni boshqalar bilan ravo ko'rish, boshqalarga yetkazib berish niyatim. Shunda nainerlar ko'paysin. Shu niyatim. Bugungi suhbat uchun sizga kattakon rahmat. O'ylaymanki, bizni tinglab turgan insonlar ham sizdan ko'p yaxshi ma'lumotlarni olishdi. Rahmat. Rahmat sizlarga ham. Taklif qilganingiz uchun rahmat. Xursand bo'ldim.